YouTube blogeri, biznesmen, ikkita farzandi, otasi. Shunaqa savollar berasiz, men vashcha javob bera olmay qolaydi. Ochin prestijli restoran. Bitta prezidentlar ovqatlanadi, aka. Uy! Ux! Birinchi topgan plus qanday bo'lgan? Baklashka sotib. Andijonda uyimiz bo'lmagan. Faqat ijarada yashaganmiz. Hozirgi kunda necha pul topasiz? Topsam kerak, 40 ming dollar. Baliq kelar, Rustam aka bo'lmasam. Ikkita turib to'yishyapmiz. YouTube'da pluslaganingiz kontraktingiz necha pul? 70 ming dollar. 70 ming dollar. Siz o'zi kursingizni ochmoqchisiz. Sekretning formulam bu. Realni deb bo'lmasin. Sekretni formula qayerdan olsak bo'ladi aka? Aka, siz o'zingizni 10 yildan keyin qayerda ko'ryapsiz? Bu mening orzuyim, dunyo kezish. Shuning uchun men aviakassa ochganman. Shuning uchun men bloger bo'lganman. Lekin onangiz haqida men eshitmaganman, siz gapirmagansiz. Avariyada halok bo'lgan. Bu juda ham stressli vaziyat, chunki men onam qattiq yaxshi ko'rganman. Ona farzandiga bergan sof muhabbat boshqa hech qayerda yo'q. Menda ham 30 yoshimgacha ishtimo bo'lmagan. Lekin men o'zimni urmagan joyim qolmagan. Pitak uchun janjol qilib, o'sha pitakni egallab olib, seriozni aytayapman-da, любой joyga borganimsa, uspeshni bo'lganman, lekin men dalchisini ko'ra olmaganman o'sha joyda. Yigit kishi qaraydi, na bir chamalab ko'radi. Do'stlar, sizlar uchun ajoyib yangilik. 23-iyun kuni Moskva vaqti bilan soat 19:00 da men sizlarni biznes konferensiyaga taklif qilmoqchiman. Sizlar biznes konferensiyani onlayn va offlayn tarzda tomosha qilsanglar bo'ladi. Biznes uchrashuvimizda siz nimalarni bilib olasiz? Tovarni biznesga oid barcha sirlarini o'rtoqlar bepul olishingiz mumkin bo'ladi. Xitoy bilan biznes, Valbrisda qanday qilib noldan biznes boshlash. Agar siz O'zbekistonda ishlab chiqaruvchi bo'lsangiz, o'zingizni mahsulotingizni qanday qilib Rossiyaga to'g'ri eksport qilish, shunga o'xshash boshqa mavzularda sizlar bilan gaplashamiz. Shu bilan bir qatorda sizlarni ajoyib sovg'alar ham kutyapti. 2 ta bepul obuchenie, 2 ta noutbuk va 2 ta 100 ming rubllik tovar uchun o'rtoqlar sertifikat. Biznes uchrashuviga ro'yxatdan o'tish uchun, sovg'alarni olish uchun opisaniyada Telegram kanalim bo'ladi o'rtoqlar. Albatta o'tinglar, ro'yxatdan o'tib qo'yinglar. Men sizlarni kutaman. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Mamayev Abbos, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun bizning kanalimizda o'rtoqlar bir ajoyib insonni taklif qilganman. YouTube blogeri, biznesmen, 2 ta farzandi otasi. Aka, yana sizni nima deb chaqiray? Keling endi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rustam aka, Rahmonov o'rtoqlar, bugungi kanalimizda mehmon. Bugun Rustam akadan intervyu olamiz. Qancha pul topyapti? Pul qayerdan kelyapti? Yana nimalaringiz bor, yashirin gaplar deydimi, nima deydi? Hamma sirlarini bugun shu kanalda o'rtoqlar gaplashamiz. Hammaga assalomu alaykum, Mamayev obunachilari. Bu kanalda birinchi marta. O'ylaymanki, majburku. Shunaqa savollar berasiz, men vashcha javob bera olmay qolaydi. O'zi tayyor yozilgan hamma savollar. Hozir biz Rustam aka bilan Piterdagi mashhur restoranlardan biriga keldik. Ruskaya Rybalka. Bu ochin prestijli restoran. Bitta prezidentlar ovqatlanadi. Baliq ushlab, shu yoqda suhbat qilamiz. Davay, ketdik. Rustam aka, bu yoqda siz uchun oddiy joylarni aytib qo'yganman. Gap yo'q. Bu yerda hozir yomg'ir yog'ishi mumkin-da. Har bitta stol o'rindig'i 15 ming rubldan depozit ekan. Bilar ekansiz. Mana o'rtoqlar birinchi baliq ushlandi. Uy! Chodo on bolchoy da. Ой. Ой. Ой, это сколько килограмм его? Это 2 копейки. Ой. И. Она колда чикарды. Порвал. И ушёл. Ушёл. Всё, поймали один. Ех. Ех, я на кочке. Что-то без дома лагша чыкмайт, да?
Вот. Тихо. Ого. Эй, бета форель уже на кону. На кону, а. Где тортинг уже? О. Ух, катался я не. Ни хрена себе, какой сильный. Очень сильный. Ой. Уй! Ух! Давай! Давай! О! Это что-то здоровый, да? Сколько килограмм здесь? Здесь около двух. Около двух, все. Да, та маленькая, это большая. Все нормально. Наш булам? Да, была. О! А босс за ушами ушли? Держу. А что тут? Ай. Она не стала. Нема бу. Старлер дедим, нема бу. И бичара калтыра япты. Кой барамыз, а? Балыкты хам ушадык. Пиширишке бердик, энди бемалол маза кылып сухбат курсак хам болады. Азиз ортоқлар, мен бу интервьюни олишимдан максат жуда ҳам көп инсонлар мусофирчиликда юрибди, ўзини бизнесини бошламоқчи ёки ўзини топмоқчи. Шунинг учун ҳам бугунги интервьюда мен кўпроқ бизнесга оид саволларни бераман, дўстлар. Шунинг учун ҳам ўзингизга керакли бўлган жойларини олиб, фойдаланиб қолинг. Кеттик. Рустам акани танимаган обуначиларга қисқача Рустам ака ҳақида гапир бермоқчиман. Рустам ака шу Санкт-Петербургга келиб, YouTube платформасида биринчи YouTube-да блогер ҳисобланади. Шунақами ака? Бошлаб берганлар динозаврлардан бири. Динозаврлардан бири ҳисобланади. Шу билан бир қаторда ҳозир Санкт-Петербург шаҳрида гўшт дўконлари бор, авиакассалари бор. Ундан ташқари ҳозир кунда ёш-ёш блогерларда личный брендларини ривожлантириб, одамларга танитиб, шу кучли продакшни ҳам бор. Шу билан бир қаторда 2-3 биткоинни эгаси деса ҳам бўлади. Рустам Рахмонов. Тайёрмиз ака? Конечно. Яна биронта сўраш қўйинг. 100%. Рустам ака, янги ижодни бошлаганингиздан бери как обуначи бўлиб мен сизни кузатиб келаман. Қандай бошладингиз, қанақа бизнеслар қилдингиз, қанақа бизнеслар успешни бўлди, не успешни бўлди, буни мен биламан. Энди буни обуначилар билмаслиги мумкин. Шунинг учун ҳам бугунги интервьюмизда кўпроқ бизнес ҳақида гаплашамиз. Гап йўқ. Ҳозирги кунда Рустам Рахмонов ўзи ким? Ўзини ким деб билади? Энди агар 5 йил олдин оладиган бўлсак, блогер. 2 йил олдин оладиган бўлсак, бизнесмен. Ҳозир семейный. Ҳозир 2-та боланинг отаси, яъни келажакда яна план қиляпмиз. Үшінші фарзанда, кескінді. Рустам аке, қазір основной бизнесмерлерді, білмадым, психологический травма болады. Кімгедір, немағыдар доказат қымақшы болады. Чүнкі, мен өзім де шынақа болған. Сабабы, яңге бизнеске кіріп келеткенімді, жүдем көп ортауларымда, яқырларымда, ярдам сұраген мәнді. Менге падешке бір орыйла, бизнес бошылы еппен. Хамас аткес қигенден кеген, мені кәлімді бір нәрсе пайда болған. Қарап тұрыла, мен сіздерге шу нәрсені доказат қыламан, менде шу бизнес оқшашыға деп харакет қылғанмын да, шу нәрсе менге түрткі болған. Ол сізде қанақа, сізге кім түрткі болған, неме түрткі болған, шунақа кәсәлік сізде бар ма? Асланды сауалыңыз шуке, что бизнесті неме үшін бошлағансыз? Да, бизнесті қандай бошладыңыз, неме түрткі болды? Кімнедір, неме сабаптан бошладыңыз? Доказат қылышқа келедіген болсак, бірінші мен өзімге-өзім доказат қылышқа да, чүнки менде шу яшлығымда энди шунақа период бўлган ҳаётимизда уйимиз бўлмаган, биз ижарада яшаганмиз. Ўша ёш бўлган пайтим фақат мен орзуим ўзимизни уйимиз бўлишини орзу қилганман. Сурхандарёда. Энди Сурхандарёда бўлгани энди проблемный бўлганда уй, энди личный семейный нималарда оладиган бўлсак, ну проблемный. Андижонда уйимиз бўлмаган, фақат ижарада яшаганмиз. Буни мен синдошларим ҳам билмаган, синдошларим ҳам билмаган. Энди ўша пайт дадам чет элда бўлган. Ну, қиинчилик бўлган, биз ижарада яшаганмиз. Ўша пайтлардан менда шунақанги бир ўзимга ўзим қўйиб қўйган мақсад, цель бўлади-ку. Мотивация бўлиши, ҳа, уйимиз бўлишини, ўзимиз уйимизда яшашимиз.
Hozu, Xudoga şükür, bittemez, ikitemez, üçtemez, Türk duyum bu. Hozu Toshkentda yüz bor, Samarqandda. Toshkentda yo'q, Samarqandda, Surxondaryoda, Peterda ikkita. Hozir yana bitta dacha ham quryapmiz. Da. Dog'olasa bitgandan keyin boramiz. Obyezatelno. Ham ko'rsatamiz. Ha, hozir ham dam olsa bo'ladi, borib. Biz tayyormi pastda? Yo'q, endi uyni qurganimiz yo'q, hali quramiz, yaxshi qilib. Bu Xudo xolasa, sek-sekin. Zo'r, zo'r. Bo'ladi. Men o'ylaymanki, juda ham ko'p uspeshli odamlar mana shunaqa qiyinchilikdan chiqib keladi-da. Давайте endi подробно gaplashamiz. Birinchi topgan pulingiz qanday bo'lgan? Qayerdan topgansiz? Biznes qilib topganmisiz yoki kimnidir qo'lida ishlab topganmisiz? Endi birinchi topgan pulim agar Rossiyada oladigan bo'lsak, endi istesvina kimdir qo'lida ishlab, a вообще orqaga qaytadigan bo'lsak, yoshlikda birinchi qo'limga pul, o'zimni pulimni ishlagan paytim bu Surxondaryoda bo'lgan. Unda kichkina bola edim, bilmadim yoshim nechida bo'lgan, esimda yo'q, lekin точно bilamanki, birinchi o'zim ishlab topgan pulim qo'limga ishlaganim baklashka sotib. Baklashka sotib. Ha, endi bu ham hozir ko'pchilik noto'g'ri tushunishi mumkin. Yo'q, u payt mana hozir endi baklashka ko'p hamma joyda bor. O'sha paytlar baklashka defitsit edi. Yo'q edi. Yo'q, почти yo'q edi. Chunki ko'p mana yo'q sotadiganlar ham hozir уже mana semichka yog'i, boshqa narsa yog'lar chiqdi-da. Avval qanaqa zig'ir yog'i bo'lardi, i paxta yog'i bo'lardi. Aslanda paxta yog'i. Ko'pchilik uyda mini zavodlar qilardi, o'shani baklashkalarga zapravka qilib sotishardi bozorlardada. Benzinlar ham oldin baklashka. Benzinlar ham dachi baklashka edi. Baklashka defitsit edi. Men shu narsani ko'rganman i короче baklashka yig'ishni boshlaganman. O'sha paytlar bizda Surxondaryoda endi Sarasoy degan joyda yashayman. O'sha paytlar eslayman, konkretni eslayman, Sarasoyda urush bo'lganda. O'sha payt ko'p soldatlar kelgan, mana shu suxoy payok, mana shu masallarda baklashkalar bo'lganda, короче. Biz borib mana shu yig'ib yurardik baklashkani. I eslayman, ikki xalta yig'ganman i ayamga aytganmanki, aya mana shu baklashkani olib borib bozorga, короче, sotaylik. Bozorda sotganmiz. Ha, ayam uyolgan, короче, yo'q. Endi bizda Sarasoyda yashaymiz. O'zimizni bozorga emasda, mani boshqa bozorga olib borgan. Shtobi odamlar noto'g'ri tushunmasin deb boshqa bozorga borganmiz, Denovga. Biz ham 6-7 km uzoqda Denovga borganmiz. Denovga borib, o'sha yog'chilarni oldiga borgan. Talash bo'lib ketgan. Bakalashka. Ha, talash, ma'lumama. Uje naqdsi nima bir-bir bilan nima qilib, ko'proq kim ko'proq pul bergan, o'shanga короче, baklashkani sotgan. O'shanda ham ayam hayron qolgan. Qani baklashkadan ham tipa shuncha pul qilsa bo'ladi. Qancha o'sha summa? Men esimda yo'q, ha, esimda yo'q. Endi o'sha yerda men pul olganman-da, keyin qo'limga. O'sha pulni keyin uyda bozorchilik qilganmiz. Yoshlikdan qoningizda bo'lgan ekan, biznes qilasiz. O'sha pulni yarimiga bozorchilik qilganmiz, keyin o'shanda ham kelib qo'shnining bolalari bilan переговор qilib, men уже narx necha pulligini bilganman, bozorda necha puldan sotsa bo'ladi baklashkan. Kichkinasini, kattasini, narxi navosi bor edi. Kelib bolalarga, короче, sotib olgansiz. Optim narxda olib, bu yoqqa borib, roznitsada sotish. O'rtoqlar, mana ko'ryapsizlar, shu yerda ham mana tovarni biznes deydi-ku. Yo, endi bo'lganda shu narsa, ha, mana shu birinchi. Endi men o'ylaymanki, har bir insonga Xudo shunaqa talant beradi-da, sotuvchilik qobiliyati bor. Mana shu ko'rib turgan insonlar orasida ham kimdir nimandir kimgadir sotgan. Yo'q, sotgan emas. По сути, hamma sotuvchi. Yo, hamma sotuvchi prosta o'zini shu narsa borligini ko'p odamlar his qila olmaydi-da. Yo, mana buni oladigan bo'lsak-da, kimdir o'zini vaqtini sotadi. Kimdir mehnatini sotadi. Kimdir sevgisini dajo sotadi. Bor-ku qizlar, sevgisini sotadigan. Kimdir tovar sotadi. Biz hammamiz hayotda nimadir savdogarmiz. Nimadir sotamiz, nimadir sotib olamiz kimdandir. Bu vaqt, maslahat dajo. Любой narsa sotiladi, olinadi. Hamma narsaning o'zining narxi bor. Shuning uchun hamma odam sotuvchi, hamma odam foydalanib qolish kerak, bu talantdan. Da, da. Juda ham ko'p biznesmenlar aytadi-da, birinchi 1 millionni topish qiyin. Mana siz birinchi 1 millioningiz topganingizda nimani his qilgansiz? Qayerdan topgansiz? Ushlab, nahotki shu meniki. Nahotki men ishladim deb qaysi moment aytgansiz? Aviakassa ochganimda. Aviakassa. Ha, aviakassa ochganimda. Men undan oldin ham million ushlaganman qo'limga, lekin o'zimniki bo'lmagandi. Biz stroykada ishlardik, brigadani pulini olib kelardi qo'limga, million 1.5 million olib kelardi, lekin u mani pulim emas. Ishchilar tarqatardim, tarqatardim o'zimga ham qanaqangidir 60 70 ming 100 minggacha qoladi. Lekin birinchi million qo'limga ushlaganim bu aviakassadagi biznesdan. O'sha millionni qo'lingizga ushlaganda qanaqa chustvo bo'lgan? Nimani his qilgansiz? Любой erkakda qarangda, million ushlaysiz-ku, bu meniki. Birinchi mashina olaman. Ha. Seriozno aytaman. Mashina olaman. Bir mashina olgansiz borib. Yo'q-da. Qarzlarni bergan. Qarzlarni bergan. Realni shu. Ha, qarzlarni berganman.
Doğru. Hazır günde ne iş pul tapasın? Hazır günde yani kaysi işten? Yani vopşi. Vopşi. Topsam gerek. 40 000 dolar. Bir bu yine grязni mi? Bir bu, ha, bu. İstediğinde bu hama pul manikemez. Bir de arenda bor, nalog bor, oylik bor, rasxodniklar bor. Undan qolgani maniki. Vopşi 40 000 dolar siz bir oyda abarot qilasiz. Da, da, abarot emas. Foyda keladi, ha, shu foyda keladi, abarot kattaroq. Endi foyda keladi shu. Masalan, aviakassaning o'zi bir oyda 15 ming dollar rasxodi bor. So, oylik arendalar. Go'shtda ham примерно плюс-минус shuncha. Shu qolgani aytayapman, undan qolgani meniki oxirida. Ha, o'rtoqlar, men nima uchun bu savolni Rustam akaga berdim? Qancha topasiz, qancha abarotingiz bor? Sababi biz hozir o'sha Rustam akaning qilayotgan ishlarini, bizneslarini razbor qilamiz. Ajoyib emas. Bizni kuzatib turgan insonlarga polezn informatsiyalar bo'ladi va Rustam aka aytgan narsalarni ozgina takrorlasanglar, men o'ylaymanki, sizlarda ham bu narsa o'xshaydi. Da, hozir aytish mumkin, vau, 40 ming dollar. No, bu grязni mi-da? Grязni mi 40 ming? Aytayapman-ku, rasxodlarni nima qilsa, oxirga qolgan pul. U har oy bir xil emas-da, har xil. Shuning uchun ko'p pul topmayman atak. Normal. Rustam aka, men o'ylaymanki, hozirgi aytayotgan 1 million 40 ming dollar, 100 ming dollarlab oylik abarotlar bu juda ham zo'r narsa, odamni havas keladi. Havas ham qilish kerak bu narsaga. Lekin men bilaman, siz bilasiz, bu bizneslarning orqasida qilingan xatolar ham bor-da. Siz mana shu yoshingizgacha, hozir 35 yoshdasiz-da. Mana shu yoshingizgacha nechta proyektingiz ne uspeshni bo'lgan? I qancha pulni siz yo'qotgansiz? Men faqat pul yo'qotganman. Yutqizishga keladigan bo'lsak, yo'qotgan pulim, masalan, proyektlar, men u sohada chempionman. Realni aytayapman, men o'zi bu siz ham bo'lmaydi. Ha, men chempionman, chunki juda ham ko'p proyektlar ne uspeshni bo'lgan, unda ko'p pul yo'qotganmiz. Masalan, biznes klub ochib, unda pul yo'qotganman. Katta sport zal qildik. Betri. Ну, Betri biznes klub. Anaqa. Sportda R3. R3. Да, R3 Maximus Gym degan sport zal ochdik. Unda pul yo'qotganman. Sherlar jangi. Men agar aytayapman-ku, sana bersam juda ham ko'p. Yo, mana shu sherlar jangini ochdingiz, YouTube'da zo'r ketdi, popularni bo'ldi. Bu haqida daje televizionalarda ko'rsatishdi, SMI'larda yozib chiqishdi-da. Bu juda ham katta uspeh deb o'ylayman. Endi men o'ylaymanki, agar biznesmenlar ko'zi bilan ko'radigan bo'lsa, siz o'sha pulga qanaqadir balki nimani ham sotib olgansiz. Opit sotib olgansiz, nimani olgansiz. Bu opitda mana, masalan, keling shu sportda deyarlik men 300 ming 40 ming dollar yo'qotdim, ha? Lekin bu men shu 300 ming 40 ming dollarlik opit oldim. I shu bilan bir qatorda o'sha sport menga juda ham ko'p yaxshi odamlar tanıştırdı. Yollarda açtı. Ha, juda ham yaxshi odamlar bilan tanıştım şu sport orqali. Men ketgan pulimga vaqtimni achinmayman. Aytayapman-ku, şu opitim mana. Mana shunchaga opit sotib olindi. Bu normal. Shuning uchun xato qilishdan qo'rqmaslik kerak. Xato qilishni bilasizmi qanaqa payt qo'rqish kerak? Уже 50 ga kirganda xato qilishni qo'rqish kerak. Hozir faqat yoshmi, uylanganmi, uylanmaganmi yoshmi, ko'proq xato qilish kerak. Nima uchun? Qancha ko'p xato qilsangiz hayotda-da, endi bu bor narsa-da. Ha, da, to'g'ri. Qancha ko'p xato qilsangiz, shunchalik uspeshniroq bo'lasiz. Shuncha opitni ham olasiz biznesda. Kim qariganda, "Ey, vaqtida mana shu narsani qilmabman" deb nolib o'tirgan, o'zingizni yeb o'tirgandan ko'ra qilib shu o'xshaydimi, o'xshamaydimi qilib ko'rgan yaxshi. Chunki rezultat sizning qo'lingizda emas-da, rezultat faqat Xudodan. To'g'ri, risk qilish kerak hayotda, ну, birorta biznesda. Albatta o'xshaydi deb qilasiz. Lekin sizga u qorong'uda oldinda ko'rinayotgan narsa qorong'u. Ukak, mana siz mashinani haydaysiz-ku. Siz bilasiz adresda qayerga borishingiz kerak. Точка A dasiz, точка B da bilasiz qayerga borishingiz kerak. Lekin siz polni yo'lni ko'rmaysiz-ku. Boshdan oxirgacha yo'lni ko'rmaysiz-ku. Qayerda poворот borligini bilmaysiz. Faraz ko'rsatgan joygacha ko'rasiz. Bu degani mashinani farasini yoqdingiz, faraz u yoqacha ko'rsatyapsiz, o'sha qacha borasiz, yana dalish ko'rinadi. Nima? Shunchun tochini siz bilasiz qayerga borishingizni, maqsad qo'yasiz, mana shu yerga borishim kerak. Lekin qolgani yo'lda. Mana shu papotsi deydi-yu. Faraz qanchasini ko'rsatadi mashinani? Xuddi shuncha narsani ko'rib-ko'rib harakat qilib ketaverasiz. Так, это у нас стерлить, запечённая в фольге с травами. Это у нас форель горячего копчения и форель, которую приготовили на гриле. Балык келди, Рустам ака, болмасам.
5 kilogram. Sabo yoldan balo iş kerakdi. Sabo yop ketamiz eslashdi. Anon olingiz, qarang, qarang. Ko'ramiz. Ali olyapti. Bu qadar turib to'yishi yapdimiz. Kesa yuqni tiqib olamiz. Lekin mana shu ko'zimda oldida ishtaha bilan nima qilyapti? Ha, yo'q qilyapti. При ресторане я вам не смогу рассказать, но смотрите, у нас есть в стерляде визига, это костный мозг рыбки, он очень полезный, вот он такой, как хрящик по консистенции будет, вам его положить, попробовать? Я не знаю, положите, хорошо. Ну, мы едем, ну. А? Бу, сюягины, ичидягины, ма. Илиги, короче, отдыхать, когда. Бисмиллах. Кани? Tamını görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Limonlar da kalmanı bu değil. Это тоже форель. Это форель, да. Вот это у нас на мангале сделано, да, на мангале. Вот это горячего копчения и стерлиц. Конечно. Приятного аппетита. Спасибо большое. Все-таки Санкт-Петербург чудесный шахар. Жудеям гюзал шахар. Аге сіз Санкт-Петербургке бірінші кезді сантехник болып шылагенсіз? Yo, sen teknikten oldun, hiç sancak işte gelmiş. Kolizde kanakı hınarız bu gen? Hep şey mi? Kekanında kanak hınar böyle çok. Yok yani, usta bu gen, usta bunu var. Bir yerde fast food deymişler gelme. Taksili gelme gelme. Stroyka deymişler gelme. Stroykanın harkıl yönelişti. Okur boru boru ama kim sen teknik bögenliği için bana sen teknik bögenme. Endi demoqchiman ki, har xil napraleniyalar bor-da. Mana siz santexnik bo'lishingiz mumkin edi, yoki bo'lsam qo'li gul qanaqa deb usta bo'lishingiz mumkin edi, lekin siz nima uchun blogerlik yo'nalishini tanlagansiz? Blogerlikda pul bormi? Вообще o'zi bu qanaqa kasb hisoblanadi? Lichni brend o'zi nima degan savollar bor-da aka. Endi blogerlikni tanlashim avval YouTube'da evina İngiliz bloggerlarını görürdüm. Siz birinci klipte gezdi, Uzbek bloggerlerden yok oldu başta. Yok, yok, hiçbir şey yok oldu. Vitali ZDTV, yani o prikollarımla maşgul bir petkendi. Bunu her kıl tilde çıkardı, değil mi? Onun kanalını topup görüyorum. Yani şu ZDTV, Moskova'ya geldim. Moskova'ya gelip şu Amiran, Malabla, Kalabarat sakın işte onlar. Yani Rus bloggerleri görüştü boşta geldim. Ki şu anda sağ ol bölgen, kan davay bir Özbek bloggerlerine yapıdır. Hacı bor mu Özbek blogger? Topalma geldim. Fakat Özbek blogger, Özbekler yozgan mı? Yok, hiç kim bulmadan o şapay. Ki, nemu üçün ben birinci blogger bölsem mi sağ ol? İmine özünü, betini görsem. Kanallar bor idi. Boşka kanallar bor idi. Ula fakat azı uçka bulan. Kino, müzika, şapay. Nuh azı, aşına kadar. Ki, şapay. Ben bilsem ne var böyle dedim. Karoçı yine iştimanı bilmeyim ha. Mesela blogger bölgüm geliyor yaptı. Hiç kim yok. Ya birincilerden bölüp çıkan blogger, blogger bölüp köprak pul işlemen diyen maksatı kirgen misin? Yok, yok yine, yine pul... Düşünmezden kırpa gelmez. Yok, düşünmezden almaz. Hani sizi geçindirsem. Hani yok. Bozor'da hiç kim yok. Bozor'da birincilerden bölüşürüz bir prikol ne kut? Başka zor. İyi. Ben de o şapaydı Weber bölgen, 5000 rubel kısamda bölüm bölgen, Weber bölgen de misal. Şimdi ya misal kim oluş, yok ki kamera oluş. Avito'dan keçay gündüz ötürerdim, o şapaydı GoPro Hero 2. O şapaydı moda bölgen. Hero 1 buraya ki Hero 2'si çıkıldı. Kameranı ogen siz? Bor bölgen mi ha? 5000 rubel gel. Ha, kim kamerada videolu alıp yürüp, kim akarısı o kameradaki materyalda montaj kılış için kompüterim kere geçer. O ne bölüme gelsin? Ya kereden bulalım. Aha. Ki kompüter yapılıyor gelme. Şapay kompüterden katlasımız Mac Mini o gelme. Bana da kompüterin arzum 5000 rubrik oldu. Ki monitorunu olup montaj kılış da bilmeyeyim. Koy kak bir yağdan bir yağdan örgenip birbirine kley kılış da örgenim. Bu şapayla mesela YouTube'a video koyuş algoritmi YouTube'da mısın? 8 yıl, 10 yıl oldu. Vakti boşka çeydi. Burası yükler. Bana hazır ki bu kanalım bu ikinci kanalım. Ne oldu birinci kanalım bu arada? Yapılıp bitken ama. Ha. Ya yapıl gene hazır. Bor benim çevi ya. Leki no, login parolun esimden çıkıyor gelme. Bunlar abur sabit yapıyor gelme de karoçı. Köp materyallerim bu dağıtı böyle bitken ya adam. Şu, şuna kılıp boşlap ki her bir yazılgen komentari için, aşı like için, vakti mazakladım şu.
Öz cevap verirdiniz. Yani şu mazam bana şeydi. Borardım, video yapardım. YouTube'a yükleyeyim mi? Lekin Одноклассник деген сайт бар еді шоқ. Қазір ам бар, енді Одноклассник де вообще активный дейді. Группалар бар еді әр қыл. Кемше оған видеоларымды Одноклассникке тарқатып шығардыңыз. Поделиться қылардым. Ұядан кейін сыныптастар, қарындастар көріп үстімнен күлерді. Бәл намазға кетіп, үстімнен күлерді. Нима деп күлісің? Мен әр қыл гап та, мысалы, өзіңе ярашқан іс қыз. Бұл іс тұрмас. Енді ма қарақа Odamlar kızıksın deyip, her gün cinice videolarım o gamma. Sonra bana köprü o odam görsün deyip. Ki, kakoyta moment, yordam masalları boşlan ya. Ki, şu tüyü çeke çıkandan ki, kanaydır, burada hani ki, zlot. Otu var ya kanal ha? Evet, şu 30 bin prasmotor uşapaydı. Bu, hazır gibi bilmem, 3 milyon prasmotor da egap edi. Çünkü nasıl? Hani şimdi lan YouTube boşlandı. Hamma uşapaydı özde bana, hazır Көпчілік баға ұна қылады күй? Йо блогерлік қылыш керек, йо ішіләш керек. Ма ұша пайды, хам өқіған ма? Хам ішіләген ма? Хам YouTube көріген ма? Бір вақыт өзді. Мен басам еплаген ма? Қызық бөген қанайды. Леген пүл бөмеген ұша пайды YouTube-ді. Вапче пүл бөмеген. А просмотрге пүл төлеген? Вапче төлен маген. Вапче. Пүл төленішіні кейін жалек біліп қоғамыз. Уям, бүже қатты канал бөгенімізден кейін. Бізге таклиф план чыққан, мен шұнақ монетизация болса болады, мен шұнақ пул ішлесе болады. Вообще там осы YouTube платформасын ашқаннан кейін қайсы тараптан көбірек пул ішлесе болады? Көп инсандар просмотрге пул төлейді дейді. Мысалы, үшін көбірек видео көрсе YouTube пул төлейді, монетизация дейді. Просмотрлардан бұдан енді мен пандемиядан кейін бір жылдар, мысалы, болсақ пул ішлесе болады просмотрдан. Кейін мен сізге hozirgi sabitalar sanksiya SVO'dan keyin sanksiya bu monetizatsiyani o'chirib qo'yishdi. Hozir to'lamaydi YouTube. Yo'q, to'laydi kim Amerikadan ko'rsa. Ну, естественно, kamchilik Amerikadan ko'radi, kam. Ну, prosmotrga mana bu biz avvalam urg'u bo'lmagan prosmotrdan pul ishlaymiz deb, ko'proq reklamadan. Endi reklamani ham har xili bor-da, qarang, bizga o'sha paytda reklamaga chiqqan ko'p odam подводить қылады. Мысалы, рекламасыздан сотып алады, регистрация дейлік, мысалы, ё, авиакасса, бошқа нәрсе. Біз реклама қылғанбыз, олар адамдарды кидат қылған фақат. Енді пулын аламыз, реклама қыламыз, олар кидат қылған. Енді азы басқаша уровеньде шартномалар білән, енді не тошты шартнома? Ұшанда ке, ёқ, тоқты. Өзімізді движениямыз ашады, өзімізді бизнесі. Лучше өзімізді реклама қылғанымыз жақсы жоқ па? Менде ем қандай болған авиакасса мәселесі. Авиакассаларды реклама қылған пайт, авиакассалар көп кидат қылған да адамдарды. Пүлін олы билетін өзі берме. Мана шу түрткі болған ки, тоқта, мен өзім авиакасса отсам болады көп сол. Аудитория бор. Нима бор? Лекин авиакассаны қандай қылышты білмеймін. Шу пайт, мен акам маңа маслахат берген, мен шуны қылыш керек. То есть, аудитория бо хама нәрсе бор, продукт ярат. Лекин оша продукт хама керек болса. Тоғры? Кен авиакассаны ашқансыз. Кен авиакассаны. Озы мана Hukum 5 yılligini nişonladık avyakasla. 5 yıl oldu maçta. 5 yıldan öttü işte, 5,5 yıl böldü. 5,5 yıl içinde jüdeyen köp insanlardı. Özbekistan'a bora olup geldik. Zor narsa, adamlar ya da yordam diye yaptı. Şimdi vabşı YouTube'dan kaça pulsa sabırlamak ya, şunu yapın. Yani bu karayında bu odi aritmetike. Mesela 10.000 patpeşikiz bölsün ha, odi kıbaytadik. 10.000 de aktivnisizi patpeşikiz. O maitme yapalım, milyon da. Yani 10.000 tane patpişikli bir adam kılışı mümkün de. 10.000 tane patpişikten siz her oy 10.000 dolar pulüşü olasınız. Bu kanayman, çündüraman da. Her bir tane patpişikde gelin, kısablayla, sizge her oy 1 dolardan pul opkese, 10.000 dolar işleyiz. Yani 1 dolar pul opkelişi için, siz uşa, mesela sizi kuryatken, kuzatatken, insomya, Өз үзі, ёк қызмат үзі, ёк бизнес үзі, фарқы ёк. Нымандыр берісіз керек де? Замен сізге шу көрсеткен қызмат үзі үшін, ёкі соткан товар үзі үшін, ёк обучение үзі, фарқы ёк. Бір доллардан берсе, екі тарафан бір олсы де? Сізді 600 мина артық обмырачы бар, шында қанша боп кете апты ол? Қанда сұм боп кете апты? Е, вапше тайт апманды, о дей қымайт кенді. Миллион долларам ішлесе бөледі. Ютубтан, а? Конечно. Ал сіз қаншылай апса ойыңа? Қайырдан? Ютубтан. Ютубта Админ яхшыроқ болады мандан көрі. Серьезно? Қанша пул ішлеріміз тақмені? Мен үшін ой, қанша бөлді? 3 миллион. Серьезно?
Milyondan köp. YouTube'da reklamada. Hep gittim mi çapıyla? YouTube'da orta olamana görüyorsunuzlar. 1 milyondan orta pulüşlüyorsunuz. Böyle de. Bu real ne bu? Misal kozu hemen arsaniyem pulüye takıp ömeydi. Yani pulüyem karkılı bor da misal. Hmm. Yaş pul bor, yaman pul bor. Biz eğer işlemimiz desek, karamasak pulü kanakalıydı ya misal. Halol, harom, karkılı pulü. Energiyasi ham bor-ku. Mana bir narsani esiba, AdinXbet sizga 30 ming dollardan ortiq oyiga pul taklif qilgan. Rozigichilar 500 ming, 600 ming rubl har birta videoingizga taklif qilyapti. Bor. Nimaga shularni olmaysiz? Shu gapda, misol, bu pul energiyada, mana masalan, energiyani ham har xili bor-da. O'sha bilmasam menga yuqmaydi. Chunki rozigich masalasida ham qisam bo'ladi o'zim. Yor vuramam, reallik aytibmanda, lekin spetsialni qilmaymanki, shu men bilaman, u pul menga qanaqadir qilganman, qilmaganman emas, qilganman. Private qilib ko'rganmanda. Boshida. Ha, men misol rozigrish qilib ko'rganman, bo'lmaganman. Bu bo'lmaganligi ham qanday? Bu sezasiz ko'zingiz. Yoki ha, yoki mana shu sherlar jangini qilgan paytim, endi любой sport bu bookmaker bilan bog'liqda. Qilgan paytim ham o'sha pulni olib, misol biz baraka topmaganmiz baribir. Bir qana kelgan bo'lsa İki martta tezroq ketgan, arqil yomon narsalarga ketgan. Hozir endi ko'p insonlar ham qiziqadi-da sizdan reklama olishda. Bitta bukus nechi bo'lib? Endi men bilganim 300 mingdan boshlanadi. Bitta bukus material 300 ming bo'ladi. Smatri qanaqa, nima biz ko'ramiz, bizga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Ne to, shu bizga to'g'ri kelishi. Biz reklama qilgandan keyin odamlarga ham to'g'ri keladimi misol? Tushunyapsizmi? Proverenni klientmi, hammasi. Da, shuning uchun aytayapman, brouder reklama qilish hozirgi kunda da ko'p pul ishlasa bo'ladi, lekin eng qimmat narsa bu reputatsiyada baribir. В любом случае reputatsiya. O'zi olasiz, kimni reklama qilasiz, palibom u yerda ishkal, muammo. Aytadi, sizga telefon qildim. Imijni o'zgartirsa bo'ladi, reputatsiyani o'zgartirsa bo'lmaydi. Shuning uchun, da, shuning uchun men taklif qilamanki, o'zingizlarda divizionallarda ochsanglar. Ham uyeringizda o'zingizlarni produktingizga ham to есть нормальный auditoriyangizga narsa sotsangiz bo'ladi. Yana bitta savol, eng ko'p YouTube'da pul ishlaganingiz kontraktingiz nechi pul? 70 ming dollar. 70 ming dollar. Sizga pul berishgan. Da. Qancha vaqt davomida? Bir oygami bu? Yo'q, bir oyga emas. Endi bunaqada выпуск и bizning выпускларimiz o'rtasidagi 1 minutlik videolar. Течение где-то 6 oy, 7 oy bilan hisoblasak. Boyiga 10 ming dollardan. Da, to'g'ri keladi, примерно. Zo'r. Zam bloger bo'lamiz bo'lsak. Sizga bloger. Rustam aka, tasavvur qiling, mana sizning mashinangizda o'tiribmiz, 7 million, 800 million turadi. Uylaringiz, bizneslaringiz, даже YouTube kanalingiz, bor boyligingizni shuni olib qo'yilsa, nolga tushib qolsangizda, qanday, nimadan boshlagan bo'lardingiz? Nolga tushib qolganimda. Boshidan boshlaganimda. Qanday boshlagan bo'ladi? Qanday boshlagan bo'ladingiz? Eng birinchi boshlayotgan ishingizga ishonch bo'lish kerak. Любой ishni boshlashingizdan qat'iy nazar. Agar siz o'sha ishga 100% ishonmasangiz, agar сомнение bo'lsa, 50-50 yo nima, uje bo'lmaydi. 100% ishonish kerak. Men lichni nima qilgan bo'lar, o'z kalamga birinchi kelgan narsa, любой bir производитель topardim, yo ishlab chiqaruvchi, yo xizmat ko'rsatuv, farqi yo'q. Любой сферада бизнеста. Олдыга борардымды, аке, ха, мен сизди продажаңызды, масалан, X2 кылып бере аламы? Уның үчүн мага имкониет бериң. Оша сатылган суммада мага процент берсеңиз бөлү. Мен пайдасы. Бепул иштейми? Ха, бепул иштейми? Факат результат үчүн пул төлөсөңиз бөлү деймин. Бузолду. Любой бизнесмен айтады, гап жок дейди. Чүнки unga pul bermayapti, u kelyapti rezultat uchun pul so'rayapti. Ha, rasxot ham qilmayapti. Ha, rasxot ham rezultat uchun pul so'rayapti. Men o'sha tovarmi bilmadim, любой narsada sotish yo'lini ko'rardim. U sotish qaysi yo'l bilan? Endi masalan juda ham ko'pki. Masalan, produkt bo'lsa, agar fiziki produkt bo'lsa, birota, demak, kitob deyaylik yo boshqa narsa, uni sotish yo'lini ko'rardim. Instrumentlar bu, masalan, YouTube, Instagram, Telegram. Bulardan mı algoritmlarını tushunaman. Qanaqa sotishni bilaman misol. Kirib o'shani sotishdan boshlardim. Biram instrumentlardan foydalanib, banklab sotishni boshlardim. Ishonavering, 2 yil ishlaymanku, o'sha kompaniyada top menejer bo'lardim. O'sha siz kirgan kompaniyada. Ha. Top menejer bo'lardim.
balshinstvo ishlayotgan bolalar, masalan, ko'pchilik o'ylaydi, biznes qilish kerak, biznes uchun pul kerak yo boshqa narsa. Yo, biznes qilish uchun harakat kerak. Mehnat, jilani kerak. Birinchi o'ringa. Namozni ham odam niyatdan boshlaydi. Birinchi qiblaga qarab niyat qiladi. Hamma narsa niyatdan-da. Shu qanaqa niyat qilasiz, o'shanga qarab xudo beradi. Birinchi mana bu kalladagi ramkani to'g'ri qo'yish, prioritetlar to'g'ri qo'yib olish kerak. Ko'p odamlar bilasizmi dangasa? Da, bilaman. Men o'zim ham dangasaman. Dangasani yaxshilikka ham ishlatsangiz bo'ladi, yomonlikka ham ishlatsangiz bo'ladi. Masalan, yomonlikka kun bo'yi divanda yotib, bu aybdor, bu aybdor, bu aybdor, prezident aybdor, davlat aybdor, boshqasi aybdor deb yotish bor. Yoki dangasalik bilan, masalan, ana shu ishni oson yo'lini ko'rish bor-da. Qanday qilsam, oson bo'ladi. Shuning uchun ano Bill Gatesmi kim bitta milliarder ham aytayapti intervyusida, men deyapti, faqat ishchilarni dangasalarni olaman deyapti. Oson yo'lini qidiradi. Nimaga desa, dangasalar har doim oson yo'lni qidiradi, ishni prosesini tezlashtiradi. Chunki ko'proq ish qilmaslik uchun degan narsa bo'lyapti. Pasunchi mana ham shunaqada dangasa. Dangasa ham qanday? Mana bilasizmi, har bir odamning ichida ikkita farishta aytadi, dinga takroz mana savolda bermoqchi edim. Yaxshi Rustam bor, yomon Rustam bor. Bor, bor. Oq, qora deydi. Lyubov odamning ichida bor. Siz shu narsa bilan qanday kelishasiz? Endi qarangda, mentalni oladigan bo'lsak, misol ichingizda oq bo'ri, qora bo'ri bor. Mentalni oladigan bo'lsak, fizikka oladigan bo'lsak ham xuddi shunaqada. Masalan, odam anatomiyasini olsak, 50 kelikmizda baribir. Mana shu yerdan oladigan bo'lsak, tepangizda boshqacha funksiya, pas boshqacha funksiya. Masalan, tepani oladigan bo'lsak, og'iz yeydi. Tam sezadi, ko'z ko'radi, yurak uradi, masalan, quloq eshitadi. Endi bu hozir bu oddiy narsalar, lekin buni o'ylab qarasangiz, juda ham сложный, bu xudo tomonidan yaratilgan bir mo'jiza desak ham bo'ladi. Endi pastga kelaylik. Bu plus taraflaringiz, endi pastga kelaylik. Qorin. Past, понятно. Qorin. Biz yeyishni yaxshi ko'ramiz. Nafs. Pastroqqa o'tsak, biz zino qilishdi. Yana pastroqqa tushsangiz, atxot. Mana shunday odam anatomiyasini oladigan. Agar insonni mentalni oladigan bo'lsak, misol diniy tarafdan, o'ng yelkangda farishta, chap yelkangda shayton. Buni oladigan bo'lsak, har bir odamda bor. Idealni odam yo'q. Men hozir mana biz ham ko'rib turishibdi, odamlar o'ziga savol bersa, baribir o'zini aldamaydi-da. Lyuboy odamning ichida yomon tarafi bor, o'zini. O'zi biladi u faqat. Hech kim bilmaydi, o'zi biladi. Masalan, o'zga o'zingiz savol beringda. Masalan, men qo'rqoqmanmi yo'qmi? Birinchi savolni bering o'zingizga. Tochin javobni o'zingiz bilasiz. Odam boshqa odamlar bilmasligi mumkin, lekin o'zingiz bilasiz o'sha javobga atvet. Men qo'rqoqmanmi yo'qmi? Misolda, biznesni boshlashga qo'rqoqmanmi yo'qmi? Yoki risk qilishga tayyormanmi yo'qmi? Shu ichingizda savolingizga javob berib bo'lasiz. Hamma gap shu ichingizdagini yengishda. O'sha ichkaridagi kichkina odamchani yengishda. Ha, keling, bo'ri deb hisobga oladigan bo'lsak, oq bo'ri, qora bo'ri. Qaysi yutishi mumkin ichingizda? Men sizga savol. Endi agar oq bo'ri kuchliroq bo'lsa, oq bo'ri yutadi. Ikkovi bir xil kuchi. Endi yengishga bog'liq deyapsiz. Yo'q-da. Qaysi birini ko'proq boqsangiz, o'sha yutadi-da. Bu sizdan zavisit. Qaysi birini ko'proq boqasiz, qaysi biriga ko'proq e'tibor qilasiz, o'shanisi. O'shanisi kuchliroq chiqadi. Bu sizga bog'liq bu. Shuning uchun hayotda ham shunday-da, biznes boshlashda ham любой narsada, oilada ham, biznesda ham, boshqa joyda ham. Mana biznesga kelaylik, ko'pchilikni biznesdagi bo'lay. Masalan, biznes ketyapti, tochni mani biznesimda o'g'irlik bo'lyapti. Kimdir divizionya qilyapti. Tushunyapsizmi? Mana shu narsa bor-ku, любой biznes. Ha, bor, bor. Mana shu biznes bo'lyapti, divizionya qilyapti. To'g'rimi? Shunda ichingizdagi boshlaydi. Ha, masalan, tekshir, u senga nima kerak? Ha, bu qanday nima? Yo'q-ba. Ha, ikkinchi aytadi, ha. Qilsa ham hisob bilan qilatgandir, yo boshqa narsa. Yo, misol aytayapman-da. Mana shu yerda siz qanaqa yo'l tutasiz? Qayerda? Mana shu, mana bo'ladi-ku, mana biznesimda divizionya bo'lyapti. Bu biznesmenni men olaman, sira chopaman. Dokazat qilinmagan bo'lsa-chi? Dokazat, pokazat kerak emas.
что ман өзімді спокойно қыс қылышым үшін. Либо уволит қыламан, либо башқа направленияға жоқ. Ені олайлық ұша сотрудникіздегі, сотрудник топиш сізге қиын болады. Қиын болады, ағыр болады, леген ұндан зоры келады. Йоқ. Manda boshqacha filosofiya. Yo, siz shunaqa o'ylaysiz. Yo, to'g'ri, to'g'ri. Endi balki siz uchun manda boshqa o'zgina boshqacha filosofiya. Eng oson yo'l, mana qarangda, eng oson yo'l kechish. Kesib tashlash. Chopish eng oson yo'li bu. Chopdingiz, esdan chiqardingiz, tamom. A, lekin bor. O'sha odamni olib, masalan, unga tushuntirib, uni tarbiya qilib, lichit qilib unga mana shu narsalarni o'rgatib, tushuntirib, ko'rsatib, unga dokazivat qilib, postepenni borsangiz, u yaxshiroq deb o'ylayman. Men masalan, panjani oldingiz, panja qarang, yara bo'ldi. Yara bo'ldi panjangiz. Oldingiz, chopdingiz, короче. O'zingiz qiynalasiz. Nimagaki bu sotrudnikingiz ketdi ishdan. Bu ketgan odamni to bu bitishi bor, to bunga bir, nima desam, protez qo'yishingiz bor. То бу ўша функцияни бажаргунича қанча вақт ўтиб кетади-да? Ўзингиз қийналасиз, биров эмас, ўзингиз қийналасиз. Буни чопишдан ўрнига, буни личит қилсангиз, фойдали, ну, нима десам бўлади, уни медицинский йўл билан ҳар хил йўли бор-ку личит қилишди. Личит қилсангиз, ўша яхшироқ. Агар уни ичида паразит бўлиши ҳам мумкин-да, тушунасизми? То'g'ri, гангрена бўлмайди, гангрена дейлади. Уни ўша гангрена дейлади. Вот, агар шунақа ҳолат бўладиган бўлса, уни чопиш керак, ким бўлишидан қатти назарда. 100% ўрнига зур. У гангрена, агар у гангрена бўлса бу нарса, бу уже чириб, бу қолга ўтади, бунисига ўтади, бунисига ўтади. Уни точотки тушунасиз-ку? Буни даволаса бўладими? Ёки кесиб ташласа бўладими? Шунинг учун то'g'ri айтасиз. Boshqa joyga o'tlab ketib qoldi. Rustam aka, men oxirgi paytda Telegramingizda, Instagramingizda, daj YouTubeingizda ham ko'ryapman. Juda ham ko'p lichni brend haqida gapirib kelyapsiz. Men уже his qilyapman, как ekspert, siz уже kursingizni ochmoqchisiz. Ha, lichni brend haqida. Maqsad nima? Endi soqqa qilishmi yoki bo'lmasam o'zingizni olgan bilimlaringizni, o'pitlaringizni odamlar bilan ulashishmi? Qarang, maqsadda qilyapsiz bu narsani. Pul uchun emas desam, noto'g'ri bo'ladi. Biz oldimizga qo'yilgan maqsadlar bor. Baribir komandani xatelkalari bor. Lekin lichni brend kurs qilishimizda ham sabab ну, ko'rish, komanda справляется, yo'q. Yana misol biz bu mavzuda именно Rossiyada номер 1-miz deb ayta olaman. Chunki bizda keyslarimiz bor. Реально кейстар бу билан деб айта оламан бемалода. Да, что успешный сиз нима сиз успешниме йўқми? Да. Сиз личный брендингиз билан шуғулланганмиз. Да. Вот битта кейс. Доктор Шхроб. Битта кейс. Монстр. Ва хоказо, ва хоказо. Яъни қолганларни ҳам айтсам, мен мисол. Йўқ, айтаверш керак. Одамлар уже билади. Қаранглар, мен демоқчиманки, сиз кейсларни кўрдингиз, ўзингизга уверенсиз. Qolgan insonlarni ham shunaqa rezultatga olib chiqishga. Endi qarangda, shu yerda savol tug'iladi. Men santexnikman, menga lichni brend kerakmi yo'qmi? Yoki men kuryerman, menga lichni brend kerakmi o'zi yo'qmi? Aytayapman-ku, bu hayotda hamma odam sotadi. Hamma odam sotadi. Kimdir vaqtini, kimdir mehnatini, kimdir sevgisini aytganimda, to'g'ri? Baribir hamma sotadi. Sotishda ham ikki xil yo'li bor-da, masalan. Sotish qanday boshlanadi? Birinchi tanish bilishga sotiladi, ha? Keyin uje ko'proq odamga sotiladi. Masalan, lichni brendingiz bo'lsa, masalan, Abbos Mamayev, ha? Siz не то, что tanish bilishlaringizga sotasiz. Любой produktingizni, xizmatingizni yo boshqasini. Siz undan tashqari internetda ommaga ham sotishingiz mumkin. Begona insonlarga. Da, lichni brend, hozir aytdim-ku, shu mana bozorda oladigan bo'lsak, любой bir bozorda. Bu xizmat ko'rsatish bo'lsin yo boshqasi bo'lsin. Hozir zamon odamlarga boryapti. Odamlar tovarga bormayapti, odamga boryapti. Siz santexniksiz. Siz o'zingizni YouTube'da, Instagram'da hamma joyda ko'rsatib boryapsiz. O'zingizni ekspertligingizni, shu temada nimandir tushunishingizni sifatli qilishingizni gapiryapsiz, ko'rsatib beryapsiz hammaga. Естественно, men sizni ko'raman-da internetdan, sizga telefon qilaman. Men uyquryapman, kelib santexnikamni siz qilib bering deb. Tushunyapsizmi? Chunki u odamga men ishonaman, chunki ishlarini ko'ryapman. А бунақа мандақа интернетда қанча одам? To'g'ri. Тушунасизми? Я енді охирги пайтда одамлар, мен ойлайманки, бу нарсани тушуниб боряпти, лекин яна бир нарсаси борда, там бу болага омад кулиб боқди ёки бўлмасам бу болада етарли ресурслар борлиги учун ёки таниш билишлари кўплиги учун шунақа
urvinga chiqyapti degan savollar ham bor-da. Siz oddiy odam, masalan, oddiy siz aytayotgandek santexnik odam ham o'zini lichni brendini ko'tarish uchun qanaqadir lifehacklarmi yoki bo'lmasam qanaqadir bepul darslarmi, shuni tushuntirib berish uchun-da. Masalan, ko'p odamlar bor, bor. Yo, ko'p insonlar bilmaydi nima o'zi lichni brend. Kimlardir endi har xil fikrda yuradi-da. Shuning uchun sizda shunaqa narsalar bormi? Endi qarang-da, lichni brend o'zi nima? Hozir ko'pchilikka savoldi, ko'pchilik birinchi marta eshityapti biz. Lichni brend bu shaxsni brendi. Masalan, Abbos Mamayev kim deganda odamlar biladi-ku. Seven Saber'da Rossiyadagi prestabiteli, Mamayev School'da asnavateli, masalan, Xitoydan tovar olib keladigan bola, masalan, Azon Wildberries'da o'rgatadigan bola. Ну, факт shunaqa-ku. Bu уже brend-da, tushunyapsizmi? Shuning uchun, masalan, santexnik bo'ladimi? Строитель bo'ladimi? Farqi yo'q. Любой odam o'zining lichni brendi bilan shug'ullanish kerak. Любой odam. Manda qanday-da? Men misol kurs qilayotganim sababi понятно, pul, baribir boshqa narsa, lekin bor-da. Men hozir ikkinchi planga o'tmoqchiman. Ikkinchi plan men naborot hozir chiqayotgan talentlarni lichni brendi bilan shug'ullanish menga qiziqroq. Chunki menda mana shu temada o'xshayapti, zo'r o'xshayapti-da. Chunki men bu mavzuda nimadir qila olyapman, menga prikolni. Bu degani siz olyapsiz bir odamni hayotini o'zgartira olyapsiz-da. Boshqa narsa. Sizga protsess ham qiziq uni. Конечно, конечно. U men o'zim shunaqa bo'lganman. Misol, men o'zim stroykada yurib-yurib xatolarni 8 yil qilib-qilib-qilib, men уже полный циклды bilaman. Sekretni formulam bu. Realni deyapman. Siz sekretni formula qayerdan olsak bo'ladi, aka? Sekretni formula endi bu pastga Telegram kanalimni qo'ysangiz. Bola o'tinglar. Obuna bo'linglar. Vot realni aytayapman. Chunki aytayapman-ku, birinchi kuzatinglar. Bu sizlarga navyazat qilish emas, sotish emas. Bu kimga kerak oladi? Realni aytayapman, kimga kerak? Kimga qiziq hayotini o'zgartirish? Kimga qiziq o'sha kirib oladi. Yo, menga ham qiziq, men ham olaman aka. Sotasiz menga? Nima uchun yo'q? Birinchi o'quvchilaringiz o'zim bo'laman. SH4 o'rtoqlar, pastda kommentariyada Rustam akaning Telegram kanali bo'ladi. O'tinglar, protsess kuzatib boringlar. Lichni brend o'zi nima, qanday qilib Rossiyada boshqa shaharda bo'lsangiz ham bu narsani yo'lga qo'ysa bo'ladi. Bu haqida bepul darslarni ham qilib berasiz. Da, guide'lar, bepul checklistlar, bepul darsliklarni shu Telegram kanalda olsanglar bo'ladi. O'tinglar o'rtoqlar. Realni o'tinglar. Realni shogirdlar kerak. Chunki Rossiya bozori o'zbeklarning ichida hali bo'sh. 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 Slipka deydi. Ko'p nishalar bo'sh. Hozir momenti kirib kelishdi. Faqat Azon Wildberries'ga kirmanglar. Intervyumiz juda ham qiziq ketyapti, menga yoqyapti. 2 soat, 3 soat, nechta o'strashimi? Dalishib gaplashaveramiz. Muammo yo'q. Hamma gap ichimizga to'lib qoldi. Aka, siz o'zingizni 10 yildan keyin qayerda ko'ryapsiz? Dubay, Arabiston. O'zbekiston, Surxondaryo. Mani hayotda qo'ygan maqsadim bor. Orzu, cel, nima deydi shuni? Da. Bu anchadan beri-da. Chunki men dadam juda ham ko'p davlatlarda bo'lgan. I dadam bilan o'tirib gaplashganimizda, masalan, Portugaliya mana unaqa, Rossiya bunaqa deb ko'p gapirib bergan menga. Yoshlikda. Da, yoshlikda ko'p juda ko'p gapirgan, har xil davlatlar, ularni urf-odatlari, ovqatlari juda ham qiziq bo'lgan menga. Dadam просто aytib berardi, men sказкада eshitib yotardim. Qo'ltig'im tagiga kirib olardim-da. Sказкада eshitib yotardim menga. I tasavvur qilardim, tushunyapsizmi? I o'sha paytlardan meni hayotimda maqsad bo'lib qolganki, shu men butun dunyo kezaman, ko'raman, qanday odamlar yashaydi, o'rganaman ular bilan. Siz ham o'zi pastda ko'p joylarga borib qo'ydingiz-da? Ну, endi men hali maqsadlarimni o'rganganim yo'q. Ko'pchilik men tatuirovkamni ham gapiradi. Mana bu tatuirovkani ko'rsatay. Короче, ko'pchilik mana gapiradi. Tatuirovkani. Nima uchun urilgan bu tatuirovka? Da, musulmon odamga nima emas, to'g'ri emas deyishadi. Da, bilaman to'g'ri emas, lekin bu tatuirovkani bu yer shari planetamiz. Da, dunyo. Da, buni men urganimni sababi shundaki, bu meni orzuyim, dunyo kezish. Esimdan chiqib qolmasligi uchun, har kun ertalab turib mana shu orzuyimni ko'rishim uchun, fokusim boshqa joyga yo'qolmasligi uchun shu tatuirovkani urganman. I maqsad shunchalik zakrepit qilib qo'yganmanki, shu mana shu maqsadim, maqsad kuchliligidan-a. Shuning uchun aviakassa ochganman. Buni keyin kesib tashlaysizmi oxirida?
Görürüz. Çünkü ben avyakassa açken ben. İşte bu dünya kezişim için. Bana... Bilet muamma bu masa. Bu masa için. Çünkü ben blogger bugün ben. Çünkü... Dünyanı kursat için ha? Da, nitoş da kursat değil. Özüm gelip kızık böyle iş. Bu her bir borgancı oyumda bir çitlit kılıyış. Ben şu ne yapsın? Çünkü 10 yıldan ki ben büyük bir, ne desem böyle adı. Travel blogger, karoçı. Dünya kezi degen blogger. Prosta, prosta, farkı yok. Kayırga, kanaka, davlatka, farkı yok. Çıkıp etiş, boruş görüşülardı. Lekin bu finans ve manga kıyıncılık tuğdurmasılık kere. Çünkü hozırma işle yapma. Kuda olası. Kıyıncılık buna kadar. 40 yaşta pensiyaga çıkış. Yani pensiyaga degen de karıp koyucu. Pensiyaga çıkış bu uca işlemaslık. İminle şu keletkon biznesden, boşa cöyden keletkon dividendlerdi hesabıge. Ma oyga 10 bin dolar kep dursa böldü. Yani hemen arsamı koysam farzantlarımla boş. Oyga 10 bin dolar kep dursa bana yetadı. Aylanı yürüşeceğiz. Da, kampırda olama aylanı yürüyemizdi. Operatör kılama onu. Beful de. Beful, pül tölaş kere. Montajda mı yürüyeceğim? Oğanı hem işten haydardık. Yani olsa kes taçaş dedik. Aydınlazın. Tuğu verdim senge yana imantajım. O yıldan ki şunu görüş. Hakikat siz bilaman, işte dadayızı yakında davul ettiyiz. Dadayız bilen zorsuz. Ha, biz cüramız. Da, başta cüra bulup gitkensin. Yani oldun kanaka sastenine bugün. Oldun slojna atına şeyine bugün. Cüreyen kıyın atına şeyine bugün. Lekin interviewlarınızı kurgen ben, siz bilen kum yapışken ben. Peki onayız hakkı da ben eşitmeyken ben. Siz yapırmayken siz. Kandı bugün. Hazır oldunuzda. Oldunuzda bu kosa nima degen bulardıyız. Yoki nimalar qilib bergan bo'lardingiz? Meni ona deganda men Amir bilan bo'lgan intervyuda aytdim, shu men onam bo'lganda, mana shu tizzasiga boshimni qo'yib yotishni orzu qilaman. Chunki men yoshligimda shu onamni, yana onam hozir hayot bo'lmasdi. Uje 14 yil bo'ldi. Avariyada halok bo'lgan. Bu juda ham stressli vaziyat, chunki men bilasiz, o'g'il bola onasi bilan da ko'proq, qiz bola otasi bilan deyishadi. Hozir men o'zimni ham farzandlarim bor, shu narsani sezaman. Onam qattiq yaxshi ko'rganman. I mana shu onamni tizzasiga qo'yib, bosh qo'yib yotganimdagi sokinlik, tinchlikni hech qayerda topolmadim. Tushunyapsizmi? Mana shu imina onamni tizzasiga kallamni qo'yib yotsam, mana shu menga vabshe edi. Ha, onam hozi bo'lganda oldimda. Misol balki eng baxtli ona qilgan bo'lardim. Endi shunday deyaman, ha, misol, lekin realni ola hozir misol ko'pchilikda onasi bor. Aytadiku, oldingda oqar suvni qadri yo'q deydi. Ma endi onam bo'lmagandan keyin juda ham ko'p, masalan, qarindoshlarda, onamni singillarida, opalarda o'zimni onamni qidirganman ko'p. Kimda ko'ryapsiz ularni? Ha, onamday nima qilmoqchi bo'laman, baribir boshqa narsada, tushunyapsizmi? Ma topolmaysiz. Hech qayerda unaqangi sof muhabbatni topolmaysiz. Tushunyapsizmi? Ona farzandiga bergan sof muhabbat boshqa hech qayerda yo'q. Boshqa joyda yo'q. Beminnat bo'ladi-ku, beminnat muhabbat deyiladi-ku. Daji ayolingizda topolmaysiz bu narsani. Beminnat muhabbat. Faqatgina ona bolasiga o'shanaqa muhabbat bera oladi. Beminnat. Shu nima qilsangiz ham chidaydi, nima desangiz ham chidaydi. Lekin men maslahatim, misol hozir kimning onasi bo'lsa, ishonaveringlar, onaylar misol bu hayotda o'tib qolgandan keyin afsuslanasizlar. Realni hozir ko'p insonlar onasini ko'proq xafa qilib qo'yadi-da. Endi shunaqa insonlar ona xafa bo'lmaydi u bolasida. Vobshe xafa bo'lmaydi. Xafa qilib qo'ydim deb o'ylagan taqdirda ham bitta telefon qilib, onasini yaxshi ko'raman desa bo'ldi, ona shunday kechiraveradi. Men sizga aytayapman. Любой ona kechiraveradi. Shuning uchun xafa qilganmisizlar, yo yaxshi atnashgan odamsizlar. Pul ko'p narsani hal qilmaydi. Onaylarni hajga yuboringlar yoki ko'tintayga mashina olib beringlar, yangi uy sovg'a qilinglar. Bu materialni qanaqa qanaqangidir nimada xursand bo'lishi mumkin, bir hafta, ikki hafta, bir oy xursand bo'lishi mumkin. Bo'ldi, u esdan chiqadi, u o'sha
olingan uyga yoki qilingan bir sovg'aga ko'nikadi. Lekin shirin gap, ha, masalan onaga bo'lgan shirin gap, onaga bo'lgan prosta mana shu tilingizdan chiqadigan mana shu gaplar ko'proq kerak. Sizni yaxshi ko'raman degan. Ko'proq kerak. Tushunyapsizmi? U vaqti boshqa narsa. Men unda o'rtoqlar hoziroq telefonni olinglar, onangizga telefon qilib, sizni yaxshi ko'raman deb aytib qo'yinglar, esingizdan chiqmasin. To'g'ris, hozir aytgan gaplaringiz o'zim rosa ta'sirlanib ketdim. Endi meni ham dadam rahmatli bo'lgan, onam tirik. Shuning uchun bir kam dunyoda, bir kam dunyo. Agar hozir onangiz tirilib qaytib kelsa, oldingizda tursa, nima degan bo'lardingiz? Endi biz ijarada yashamaymiz. Biz bittamiz to'rt uyimiz bor. Xohlaganingizda yashaymiz. Degan bo'lardim. Chunki biz qiynalganmiz vaqtida, realni qiynalganmiz, shu aytaman, bizga qiyin bo'lganda o'zgina mana shu masalada, o'zgina qiyin bo'lgan. Uy bo'lmagan, ijarada yashash. Dadam chet elda, onam bir o'zi, masalan, to'rtta farzand bilan qiynalib. Qiyin. Oilada 4 kishi. Ha, biz 4-tamiz. 2-ta qiz, 2-ta o'g'il. Qiyin bo'lgan realni. Qiyin ne za to, shu ovqat, kiyim kechak, xudoga shukr hamma narsamiz bo'lgan. Lekin uy ololmaganmiz. Tushunyapsizmi? Boshqa shaharga ko'chib borib, uy ololmaganmiz. Shuning uchun ijarada yashaganmiz. Ijaraga yashagan odamlar mani yaxshi tushunadi. Bajar Rossiyada kvartira olib turgan odamlar mani yaxshi tushunadi. Tushunyapsizmi? Daje O'zbekistonda ham ijaraga yashayotgan oilalar yaxshi biladi. Da biz o'zimiz qancha ijarada yashaganmiz aka? Chunki mana shu momentda qiyin bo'lganda, mana onam yig'lagan joylari bo'lgan mana shu narsada pulni to'la olmay ijarachi kelib, qarochi pulni beriga ketib. Ha, mana chiq, ayam qayerga chiqaman bolalarim bilan. Mana shu narsalarni ko'rganman-da, realni aytayapman sizga, bor narsani ko'rganman. O'shanda aytganman-da, nima qilmang? Men o'zim qilib beraman hali hammasini. O'sha payt realni kichkina edim. Men qayerga bormay, menga hech kim ishonmagandi. Menda ham hammasi o'xshamagan. Men misol hozir bu uspeh deylapmiz, mashina, uy joy, oilada bu qaysi sferada bu uspeh, lekin bu hammasi aytayapman-ku, prosta tag emas. Menda ham 30 yoshimgacha ishtimon bo'lmagan. Masiz bilasiz-ku, siz misol menda ham 30 yoshimgacha ishtimon bo'lmagan. Lekin men o'zimni urmagan joyim qolmagan. Seriozno aytayapman. Men любой sferada o'zimni попробовать qilib ko'rganman. Qidirgansiz rosa. Любой sferada. Tushunyapsizmi? Eng mayda stavka qilganim bu YouTube bo'lgan. Men YouTube'da o'xshab ketadi deb hech qachon ishonmaganman. Просто ради прикола о себе заявить dedi-ku. Keyinchalik o'xshadi hammasi. Keyinchalik. Ungacha hammaga ishim qolmadi, hamma narsa qilib ko'rdim. Mana shu yoshligimdan qilib kelaman. Lekin любой joyga borgan bo'lsam, o'sha yerda lider bo'lganman. Masalan, stroykada bo'lsa, stroykada oddiy ishchi bo'lib kirib, faqat ishlab, rezultat qilib, ko'rsatib, kalamni ishlatib, divizionna qilib, tushuntirib, brigadir bo'lganman. O'zim brigadamni qilganman. Yaxshi pul topganman любой joyda. Lekin uspe van dalchisini ko'rmaganman. Nima bo'ladi oxiri? Yoki taksist bo'lganimizda zo'r taksi bo'lganman. Endi zo'r taksi ham qanaqa? Biz borib, endi pitaglar bo'lardi o'sha paytlar, hamma odam qo'li bilan to'xtatardi shu yerda-da Rossiyada. Unaqa Yandexlar yo'q edi, qo'li bilan to'xtatardi. To'xtardingizda kuda edish? Mana shu yerga. Daroga znaysh, pokaj, ha, o'tir ketdik. O'sha yerda ham taksilarda turadigan pitagi bo'lardi. Pitag uchun janjol qilib, o'sha pitagni egallab olib seriozno aytayapman-da, любой joyga borgan bo'lsam, uspeshni bo'lganman, lekin men dalchisini ko'rolmaganman o'sha joyda. Zo'r taksist bo'lganman-u, lekin tushunganman, tak million millioner bo'la olmayman. Bu ishdan ketib boshqasini boshlaganman. Tushunyapsizmi? Har xil sferalarda попробовать qilgansiz. Da, misol, yo'q, men любой sferani aytayapman-ku, siz mana ko'pchilik aytadi, men u ishni qila olmayman, men bu ishni qila olmayman, yoki men power bo'la olmayman, yo'q. Sen avval bor, qilib ko'r. Protsessda tushunasan bu sanikimi yo'qmi? Realni protsessda tushunasiz. To'g'ri. Siz borib harakat qilib ko'rmasangiz qayerdan bilasiz? To'g'ri. Qilib ko'rish kerak-da. Mana hozir lichini brend bilan shug'ullanishdi. Qilib ko'rmasangiz, masalan, siz menga kelyapsiz-da, menga aytyapsiz. Rustam aka, ha.
apelsinni ta'mi mana unaqa bo'ladi yo limonni ta'mi mana unaqa bo'ladi deb siz menga tushuntiryapsiz. Men uni tasavvur qilishim mumkin. Lekin yeb ko'rmasam men qayerdan bilaman sizni tasavvuringiz qanaqa-yu boshqa odam tushuntirish qanaqa. Mingta odam tushuntiradi apelsinni yo limonni ta'mini qanaqaligini. Lekin o'zingiz olib yeb ko'rmasangiz, u yeb ko'rganingizdan keyingina siz tushunasiz qanaqa ta'mi. Tushunyapsizmi? To'g'ri. Shuning uchun xato qilinglar, boringlar, любой ishni qilib ko'ringlar. Endi любой deganda to'g'riroq, aslida to'g'riroq ishlardi, любойni ham har xil deb tushunishingiz mumkin. To'g'ri ishlarni harakat qilib ko'ringlar. Qilib ko'rmagunlarcha bilmaysizlar baribir. Rustam aka, siz 35 ga kirgansiz. Mana shu tug'ilganingizdan beri mana shuncha vaqt davomida qaysi qilgan ishingizga uyalasiz? Qayerda uyatli ish qilgansiz? Uyatli ish ko'p qilganman. Juda ham ko'p qilganman uyatli ish. Lekin ana shu uyatli ishlar meni ko'p joyda tarbiya qilgan. Qayerdadir tilim qisiq bo'lib qolgan. Qayerdadir uyolib qolganman. Qayerdadir mana ustimdan kulishgan. Ana shu qilgan xatolar, uyatli shunaqa bittasini ayting xatsa. Endi bittasi mana bitta uyatli, bitta uyatli sizga. Ko'pda u qaysi birini aytay. Lekin aytayapman shu hamma uyatli. Qizlar bilan bo'lgan uyatli. Любой erkakda bor bu narsa. Men qilmaganman deganda ham bordi. Endi baribir u bo'ladi. Yulduz Usmonova aytdi-ku, u yigit kishi qaraydi, na bir chamalab ko'radi. Qaramagan yigitdan qo'rqdi dedi-ku. Ya'ni qilmanglar xato. Xato juda ko'p narsada bo'ldi odam. Fokusni bitta joyga olinglar, o'sha fokus bo'yicha ketinglar. Yo'ldan ko'p chalg'isizlar, har xil odamlar chiqadi, har xil yo'llarga olib kirishadi, chalg'itishadi. Chalg'imanglar, shu o'zingizlarga qo'ygan tsellilardan ketsanglar zo'r. Asnavnoy odamlarda nima bo'ladi, men sizga aytaymi? Qayda pul kelgandan keyin boshqa sirrivayat. Ungacha pulni ko'rishmagan, o'zimdan olaylik. Ungacha pulni ko'rishmagan, qanday tamomiy zarabotilar, normalni pul ishladi. И miya ketishni boshlaydi. Har xil nimaga ketadi? Har xil dvijuhalarga, har xil noto'g'ri ishlarga. O'sha momentda erkak kishi o'zini ushlab qolsa, bu normalni. Agar ushlamay ketib qolsa, unda ham lekin oldingizda turib maslahat beradigan odam bo'lish kerak, masalan. Kimdir otasi, kimdir ustozi, kimdir boshqa ko'pda misol. O'sha paytda samo glavni pul kelgan paytda pul hammaga beriladi. O'zini vaqt sotadi. Chunki har bir mevani odam deb hisoblasak, har bir odamni o'zini vaqti bor, pishadigan. Masalan, uzum mavnaqa vaqtda pishadi, olma bunaqa paytda pishadi, anjir bunaqa paytda pishadi, qulumniki bunaqa paytda pishadi. O'sha pishgan momentda o'zini yo'qotmaslik. Pul hammaga beriladi. Aytsa-da, bu yigit kishiga 3 marta beriladi. Pul beriladi, pul bo'ladi, pul hali hayotingizda bo'ladi. O'sha pul bo'lgan payt, u harakat qilsa bo'ladimi, men o'zidan o'zi bo'laveradimi? Endi aytib qo'yilgan, sandan harakat. Xolos peshonaga yozilgani bo'ladi. Yo, yo. U olma pishi o'zimga tush deb yotish ham bu to'g'ri kelmaydi. Harakat, любой joyda harakatga barakat. Shuning uchun pul kelgan payt, kalani yo'qotmanglar, har xil yo'llar kiraman. O'zingizlarda bo'linglar. Ha. O'sha payt asosiy moment o'sha payt o'zingizlarni ushlab qolishingiz. Ushladinglar, yutdinglar. Ushlamadinglar, yutqizasizlar. To'g'ri. Rustam aka, mana siz Rossiyada 15 yildan beri yashab kelyapsiz. O'z aytishingiz bo'yicha hamma yo'nalishda ishlab ko'rgansiz. Endi hammasi de emas. Endi musofir nima ish qilish kerak bo'lsa, qilib ko'rgansiz. Kvartiralarda yashab, haydalib, o'zim aytayapsiz, mashinada ham yashab ko'rganman. O'sha musofir boshidan nima o'tkazish kerak bo'lsa, hammasini o'tkazgansiz. Endi savolim shundan iboratki, O'zbekistondan kelayotgan insonlar yoki Tojikiston, Qirg'iziston farqi yo'q, o'sha boshqa shahardan mana Rossiyaga musofir bo'lib kelaman degan insonlar nima maqsadda kelishini xohlagan bo'lardingiz? Rossiyaga. Savolim tushundingiz-a? Misol uchun ishlash maqsadida kelishsinmi? Biznes qilish maqsadida kelishsinmi? Siz qarang-da, nima deb maslahat bergan bo'lardingiz? Musulmon odam baribir safar qilish kerak. Musofir bo'lmagan musulmon bo'lmaydi deb aytishadi, xalq tilida, vobshe aytadi. Kichkina masalan shahardan, qishloqdan katta shaharga kelsa, odamni mishleniyasi o'zgaradi. Chunki
dünya qarası. Qışloqda hammani taniydi, hammani biladi. Misol uje yana aytmoqchi emasman. Qışloq yomon yo boshqa yo'q. Qışloqdan zo'r joy yo'q, realni. Lekin любой yosh bola o'zini kuchiga ishongan, o'ziga ishongan bola chetga chiqish kerak. Chetga chiqib o'zini o'sha yerda qidirib ko'rish kerak. Baribir. Mana Rossiyani ham oladigan bo'lsak, juda ham ko'p yoshlar chekkadan sentrga kelishadi. Moskvaga, Piterga kelib yashashib, o'sha yerda o'zlarini qidirashadi. Obязательно kelib o'zini qidirish kerak odam bu yerda. Farqi yo'q qaysi sferada, masalan, biznes sferasida ham, boshqa sferada ham. Bu yerda imkoniyat ko'proq. Da har xil yo'l ham ko'p, mashinalar ham ko'p, boshqasi ham ko'p. Odamni tarbiyalaydigan joyda. Tushunyapsizmi? Rossiyaning. O'zingiz bilan o'z qoladigan joy. Nima bo'ladigan bo'lsak. Faqat o'zingizni kuchingizga, o'zingizga ishonadigan joy. O'sha yerda o'zingiz bilan o'z qolasiz. Agar birovsiz keladigan bo'lsangiz, to'g'ri, qanaqangdir obshtsovga tushishingiz mumkin, boshqa narsa. Lekin bo'laman degan bola bor-ku, baribir bo'ladi. Baribir yo'lini topadi. Qayerdan bo'lishidan qat'i nazarmi? Qanishda siz kelgan paytingiz. Nima maqsadda kelgansiz? Matiz olaman, borib taksi qilaman deb kelganman. Kelgansiz. To'g'rimi? Siz o'zingizni bu yerda topdingizmi? Topdim. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Siz o'zingizga ishondingiz, bosdingiz gazini, bo'lib ketdi. Ha. Bor odamlar mana shu narsaga ham ishonmaydi-da. Masalan, bir oyda 500 ming, 1 million rubl topish imkoniyati bor desangiz, ishonmaydigan bo'lar bordi. По факту bu возможно-ku. Конечно. To'g'rimi? Imkoni bor-ku bu narsani. Birinchi miyada pozvolit qilish kerak-da odam o'ziga. Ongam shunaqa ishlaydi-da, matritsa deymiz-ku biz. Ongam shunaqa-da. Birinchi o'sha narsani odam o'ziga pozvolit qilish kerak. Men biznesmenman, biznesmenman deb o'ziga ishonsangiz bor-ku, siz realni biznesmen bo'lasiz. Yoki mana chotki o'zingizga ishonsangiz-da, men biznes qilaman. Siz ham shunday deb ishongan-ku siz o'zingizga. Ha. To'g'rimi? Men o'zimga bloger bo'laman, YouTube'da podpishigim ko'p bo'ladi. Mana hamma biladi deb o'zimga ishonganman. Men bular odamlar rasmga tushadi deb o'zimga ishonganman. Realni aytayapman-da, mana shu narsani men tasavvur qilganman. Mana shu tasavvur qilganimdan keyin mana shu narsalar bo'lgan. Bu qanaqangidir omaddir balki bu, yoki bu bir qanaqangi men xudodan ko'p so'ragandir mana shu narsani. Men uni tushuntirib bera olmayman, lekin birinchi miyada tasavvur qilish kerak. O'zini qishlog'idan, hamma biladigan komfortni uyidan, masalan, o'sha har kun qiladigan ishidan tashab yangi hayotga kelishsa, musofirchilikka. Bu yerda uch yangi hayot, yangi narsalar, yangicha, hammasi boshqacha. Bu yerda diskomfort boshlanadi unga. Da. Tushunyapsizmi? Begona dunyo. O'zi bilan o'zi qolishni boshlaydi, o'ziga o'zi savol berishni boshlaydi. Qaytib borsam, uydagilar noto'g'ri tushunadi. Misol men qarz olib kelgandirman, menda shunaqa bo'lganda, menda shunaqa. Menda ham shunaqa bo'lgan. Qarzga kelganman, qarzim berishim kerak. Lekin Rossiya yoqmayapti menga. Chunki bu yerda ishlash kerak har kun ertalab turib. Boshqa narsa qilish kerak. Qaytib ham bora olmaysiz. Bu yerda ham yoqmaydi, tushunyapsizmi? Mana shunaqa. Ishlash kerak. Bu yerda bo'ldi, yo'q, xaltura qilish yo'q. O'zingiz tur o'zing hayoting bilan shug'ullan. Tur o'zing hayotingni qur. Tur o'zingni hayotingni qur. Tamom, boshqa gap yo'q bu yerda. O'zini hayotini qurishga ham bunday-da. Masalan, siz oddiy stroykada ishlayotgan betonchisizmi? Tasavvur qilish kerak. Men misol brigadir bo'laman. Yoki men master bo'laman. Yoki men masalan katta bir obyekt olib o'zim quraman. Mana shu narsani tasavvur qilish kerak-da. Ishonish kerak shu narsaga. I qanaqangidir ilohiy kuchlar bilan shu narsalar bo'lib ketadi. Просто bu narsaga ishonish kerak, tamom. Signal ketadi tepaga. Ya, просто ishonish kerak, harakat qilish kerak. Bo'ldi, bu narsani boshqa odamlar sezadi, ko'radi. Shuning uchun farqi yo'q. Xullas farqi yo'q, nima maqsadda kelsa ham o'zingizlar qidiringlar. O'zingizlar qidiringlar. O'zingizlar toshin topasizlar. Rasmiy. Qidirgan odam topadi-da, bas seriozda aytib. Ya, to'g'ri. Qidirgan odam topadi. Gapingizga qo'shilaman. Nimani qidirsangiz, o'shani topasiz. Samog'on to'g'ri qidirishni bilish kerak. Qanday qidirishni bilish kerak? Ya, hozir qiyin bo'lib ketmadi-yu. Hozir biz paytimizda qiyin edi. Biz paytimizda ko'rsatmardi. Biz kelgan paytlarimiz qiyin edi. O'zi oson. Hozir juda ham ko'p narsa oson. Yoki biz shunday deyishimiz mumkin, masalan, hozir komfortni qanaqangdir hayotimiz bor. Bizga oson tuyulishi mumkin, balki biz oson deya olishimiz mumkin. To'g'ri, o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Lekin o'sha biz birinchi kelgan paytlarimiz juda qiyin bo'lgan.
Вот ким ўша пайтлар келган 10 йил, 15 йил бўлди. Комментарийга ёзинглар, қанақа эди ўша пайтлар? Осонми ё қийинми? Лично ман жуда ҳам қаттиқ қийналганман. Документ масаласида бошқа-бошқа нарса масалаларда. Do'stlar, men o'ylaymanki, bizning intervyuimiz ham o'zini xavosiga yetdi. Rustam aka, tashrif uchun sizga katta rahmat. Gap yo'q. Yana bitta oxirgi savolim. Aha. Mana shu bizni kuzatib turgan insonlarga, musofirlarga, yosh biznesmenlarga, o'zini qidirib yurgan insonlarga qanaqa tavsiyangiz bor? Ular nima qilsin, shubi hayotlari o'zgarish uchun yoki bo'lmasam nimadan boshlasin, qachabi kichkina bir nima beringda? Tavsiya bering, motivatsiya bering. Hayotni o'zgartirish uchun odam o'zi o'zgarish kerak. Если хочешь поменять мир, измени сам. Chunki o'zi o'zgarmay hayotini o'zgartira olmaydi. Это белка в колесе dedi-ku. O'sha o'zini o'zini hayotida yuradi-da baribir. Hayotingni o'zgartirmoqchimisan, o'zing o'zgarging. Tamom, boshqa gap yo'q bu yerda. Nimadir senga yoqmayaptimi? Значит, sandan nimadir не то. Atrof muhit aybdor emas. Hech kim aybdor emas, faqat odamni o'zi. Nimadir yoqmayaptimi? Hayotni o'zgartirmoqchimiz, значит, o'zingiz o'zgaring. O'zingiz eng katta jihod, eng katta urush, eng katta nima faqat o'zingiz bilan o'zingiz. O'zingizda hamma ayb, hamma gap o'zingizda boshqada emas. Shuning uchun mening maslahatim, nimadir o'zgartirmoqchimiz, o'zingiz o'zgaring, tamam. O'zlaringiz o'zgaringlar, o'rtoqlar. Yana bir marta sizga katta rahmat Rustam aka. Hurmatli do'stlar, agar intervyuimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, mana shu formatda davom ettirishimizni xohlasanglar, albatta kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Like tugmachasini bosish esdan chiqmasin. Rustam akaning Telegram kanali ham, mening kanalim ham pastda bo'ladi. Agar qanaqadir savollar qolib ketgan bo'lsa, beringlar, men o'zim sizga yetkazib qo'yaman. Ha? Bo'ldi. Mening obunachilarimga biror sovg'a bormi? Sovg'a bor. Nima sovg'a? Birinchi aytadigan gapim, sizni YouTube'da videolar qilmayapsiz. Bu intervyu sizga talchoq. O'ylaymanki, endi YouTube'da faqat kontent qilishda boshlaysiz. Prosmotr qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, videolar qiling. Sovg'a keladigan bo'lsak, mandan podgon kecha ko'rdim. Siz Telegram kanalingizda odamlarga premium berdingiz. Sovg'a qildim. Da. Men Telegram kanalimga o'tsanglar 20 ta odamga premium sovg'a qilaman. Bepul, bepul, bepul premium sovg'a qilaman da. O'rtoqlar, plus bo'lish kerak-ku har taraflama. Yaxshi sovg'a. Так что kommentariyaga o'tinglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'linglar. Xayrlashib qolasizmi? Hamma gap o'zingizlarda. Hech kimda emas. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omadlaringiz hech qachon tark etmasin. Sizlar omadlisizlar, ishoninglar o'zingizlarga, tamom, boshqa gap yo'q.